Qarzga bir narsa olib yeyish, qarzga bir narsa olib kiyish, qarzga to'y qilish, kredit nima bu? Bu inson o'zining ertangi kunini bugun sotib qo'yishi. Kredit yoki qarzga olingan mana shu buyumlar hali toppagan pulini sarflab qo'yishi. Ya'ni inson ertangi kunini, ertangi kuchini, ertangi mehnatini bugungi kun uchun sotib qo'yishi. Siz hali ertangi kun yashaysizmi, yo'qmi, uni sotib qo'ydingiz. Amir al-Mu'minin Umar ibn Xattob roziyallohu anhudan o'g'li bir kuni pul so'radi. Xalifani qo'lida puli yo'q. Xazinachidan so'rab turmaylikmi, keyingi oyligingizni hisobidan. Bo'pti, bor, so'ra dedi. Borib turib xazinachiga aytdi. Otamni keyingi oyligini hisobidan, keyingi maoshini hisobidan menga pul berib turasiz ekan dedi. Xazinachi xalifa buyurdi deb shart qildimi? Yo'q. Otangiz keyingi oyligimdan berib tursin debdi-yu, lekin keyingi oyda yashashiga bir kafolat xati yozib bermabdi dedi. Bermaydi. Qaytib kelib turib otasiga Amir al-Mu'mininga Umar al-Xattobga bermadi desa, bersa adabini berardim, jazolardim. Mana qanaqa yashash kerak. Bori bilan yashashga odatlanaylik.